Yük transport vositasiga belgilangan me'yordan ortiq yuk ortilishi va avtomobilning umumiy vazni belgilangan me'yordan ortib ketishi oqibatida yo'llarda turli ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lganligi ko'p marta kuzatilgan. Bu kabi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-28 may kuni transport vositalarining vazn va hajm parametrlarini nazorat qilishni joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 337-sonli qarori qabul qilindi. Mazkur qaror talablari asosida respublikamiz bo'ylab joylarda transport vositalarining hajm va vazn parametrlarini nazorat qilish punktlari tashkil etildi. Belgilangan parametrlarni nazorat qilish punktlarida ayrim vaziyatlarda haydovchilar va mas'ul xodimlar o'rtasida avtomobil vazni va hajmi bo'yicha nizoli vaziyatlar bo'lganligini kuzatganmiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2011-yil 26-dekabrdagi 342-sonli qarorining 2-ilovasi bilan tasdiqlangan katta hajmli va og'ir vaznli yuklarni avtomobil transportida tashishda harakat xavfsizligini ta'minlash qoidalariga ko'ra transport vositalarining umumiy vazni va hajmi qancha miqdorda bo'lishi kerakligi haqida ma'lumotlar beramiz. Tirkamasi bo'lmagan yakka avtotransport vositalariga ruxsat etilgan umumiy og'irlik quyidagicha: 2 o'qli bo'lsa umumiy og'irlik 18 tonnadan, 3 o'qli bo'lsa umumiy og'irlik 26 tonnadan, 4 o'qli bo'lsa umumiy og'irlik 32 tonnadan oshib ketmasligi kerak. Tirkamali avtopoyizlarda ruxsat etilgan umumiy og'irlik quyidagicha: 3 o'qli bo'lganda umumiy og'irlik 28 tonnadan, 4 o'qli bo'lganda umumiy og'irlik 36 tonnadan, 5 o'qli bo'lganda umumiy og'irlik 40 tonnadan, 6 va undan ortiq o'qli bo'lganda umumiy og'irlik 44 tonnadan oshib ketmasligi kerak. Yana bir jihatga ahamiyat bering. Belgilangan tartibga ko'ra yetakchi o'qqa tushadigan og'irlik 11,5 tonnadan, boshqa o'qlarning har biriga tushadigan og'irlik esa 10 tonnadan ortmasligi kerak. Ba'zi haydovchilar, masalan, avtomobil 3 o'qli bo'lsa, yetakchi o'qqa 11,5 tonna, qolgan 2 o'qqa esa 10 tonnadan jami 31,5 tonna yuk ortish mumkin ekan deb o'ylashadi va ruxsat etilgan umumiy vaznni esdan chiqarishadi. Ya'ni, tirkamasiz yakka avtotransport agar 3 o'qli bo'lsa, ruxsat etilgan umumiy vazni 26 tonnadan, tirkamali avtopoyiz esa agar 3 o'qli bo'lsa, ruxsat etilgan umumiy vazni 28 tonnadan oshmasligi kerak. Avtomobillarning hajmiga keladigan bo'lsak, tirkamasiz yakka avtotransport vositalarining balandligi 4 metrdan, kengligi 2 metr 55 santimetrdan, uzunligi esa 12 metrdan oshib ketmasligi kerak. Tirkamali avtopoyizlarning balandligi 4 metrdan, kengligi 2 metr 55 santimetrdan, uzunligi esa 20 metrdan oshib ketmasligi kerak. Barcha haydovchilardan belgilangan vazn va hajm parametrlariga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.